Cristiano Ronaldoning qaychi uslubidagi goli yodingizda bor? Ana shu uzatmani kim amalga oshirgan? Dani Carvajal kecha Madridning Real klubida oxirgi uchrashuvni o'tkazdi va undan keyin otashin nutqini o'qidi va asosiy e'tiborni u epoxaga qaratdi. Haqiqatan ham epoxa bo'ladi, bir davr bo'ladi, juda katta davr bo'ladi va ana shu davrning oxirgi vakili qanaqa futbolchi bo'lishidan qat'iy nazar ketayotganda yuraklar eziladi va rasmana ana shu davr poyoniga yetdi degan tashxis xulosa qo'yiladi. Dani Carvajal ana shu epoxaning bir yulduzli vakili emas, lekin unda shunaqa bir epizodik, ajoyib qahramonliklar borki, albatta katta yulduzlar bilan birga eslanaveradi. Cristiano Ronaldoning qaychi uslubidagi goli yodingizda bor? Ana shu uzatmani kim amalga oshirgan, bilasiz? Xuddi Busquets to'pni shundoq dumalatib berib Messi mashhur golini urgani kabi Ronaldoning goli namoyish etilayotgan paytda Carvajalning uzatmasi yodga tushaveradi. Shu bilan birgalikda Dani Carvajal himoyachi bo'lishiga qaramasdan Borussiya bilan kechgan og'ir uchrashuvda finalda muhim golni urgan va yana bir bora Real Madridning Chempionlar Ligasi g'olib bo'lishini ta'minlagan. Bunaqa epizodik voqealarni ko'p eslaymiz, lekin Carvajal deganda men ana shu epoxa bilan birgalikda Madrid akademiyasidan chiqqan futbolchini ham eslayveraman. Chunki Real Madridning akademiyasi Real Madridga ko'p ham futbolchi yetkazib bera olmaydi, darajasi ko'tarmaydi. Carvajal esa ana shu epoxaning ham oxirgi vakillaridan. Dani Carvajal ketdi va Real Madrid yangi Real Madrid faoliyatini boshladi. Chunki u o'ynagan paytda Qirollik klubi vakillari qatorasiga 3 bora Chempionlar Ligasini yutishgan, 5 yilning ichida 4 marta g'olib bo'lishgan va ularning ichida albatta Carvajal bo'lgan. Dani Carvajalning keyingi faoliyatiga omad tilaymiz. Baribir bizning xotiramizda u o'sha yulduzlardan biri bo'lib qoladi. Rahmat hammasi uchun.